Bring it back. Salam dostlar, kanalımda hoş geliyorsunuz. Bana sizler kütken videoyum geldi desem burada. Sebabı ütken iki ta videonun komentarını okusam cüde köpler X hakkında video kılın dedi. Yani X ekstantasyon rapper hakkında. Bana şu video uşağına atılgın burada. Ha dostlar, birinci iyun günü min challenge başlayıp ben yani giveaway dedim. Giveaway'da telefon, kompyuter yok ki iPhone telefonu, Samsung kamera uşağına soğalar bulmaydı. O challenge'da yutgan adam nima yutuşu mümkün değişiniz mümkün. Maşina mı? Yok, kattaroq narsa. Uy mu? Belkim, yok, belkim kattaroq narsadır. Şimdi telefon, uy, maşinadan hakikaten nima bo'lishi mumkin deb o'ylashingiz mumkin dostlar. 4 ta taklifnoma bo'ladi dostlar. Yani Amerika'ga kelib 1 yil yashab ishlab ketsangiz bo'ladi. 4 kishi yutadi. O'shani qonun qoidalari yoki shartlarini hammasini 1 iyun kuni ko'rasiz. Kutib qoling va kalendaringizga yozib qo'ying, telefonni zametkasiga ham yozib qo'ying. 1 iyun kuni katta giveaway bo'ladi dostlar. Shartlari juda oson dostlar. Ko'rib hammasini bilib olishingiz mumkin. Endi videoda boshladik. X 1998-yil 23-yanvarda tug'ilgan. Uni haqiqiy ismi juda qiyin dostlar, o'qib aytishim kerak. Jose Dwayne Ricardo Onfrey. XXXTentacion degan nom bilan tanilgan va uni tug'ilgan joyi va o'lgan joyi Miami, Florida. Tug'ilib o'sib va o'sha joyda o'lgan 2018-yil. O'lishidan va taniqli bo'lishidan oldin do'stlar, u ham problemalar orasida yashagan, ya'ni qamalib chiqqan yoki sudlanib, qamoqda odamlarni urib, betlarini buzib o'shanaqa bola bo'lib yurgan. Tanilishidan oldin Lokami degan qo'shig'i ko'tarilib ketgan. U o'zi bilmagan, sababi o'zi qamoqda bo'lgan. Qamoqda vaqti Lokami degan qo'shig'i juda zo'r ko'tarilib ketgan vaqtda har bitta muxlislari X'ni chiqaringlar deb Instagram, Twitter, har saytga qo'yishni boshlagan. U o'zi ham bilmagan o'sha vaqtda. Lokami degan qo'shig'ini televideniyalarda, radiolarda qo'yib, uji gapirishni boshlaganda X qamoqdan chiqqan. O'shandan keyin qamoqdan chiqib, musiqani o'ziga karyer qilib olib, seriozga qarab albomlar chiqarishni boshladi. To'g'risini aytsam do'stlar, X haqida juda ko'p ma'lumotim yo'q. O'shaning uchun bilganlarimni aytib beraman. U o'lishidan oldin nimalar qilgan? Juda ko'p joylarga yordam bergan, maktablarga borib yordam bergan va challenge videosi qo'ygan YouTube kanaliga 25 milliondan mi prosmotr olgan. Challenge videosi qanaqa bo'lgan? Har bitta odam kimgadir yordam berayotganini YouTube ga joylasin va eng ko'p zo'r yordam bergan odamni o'zim chaqirib birga aylantiraman. Bir kunligini men bilan o'tkazadi degan challenge qilgandi. Ya'ni buni ma'nosi har bitta odam kimgadir yordam beringlar degan maqsadda qilgandi. Va do'stlar, shunga qo'shib qaysidir organizatsiyaga 100 ming dollar donat qilgan. U ham tinch yurmagan, bir ikkita reperlar bilan urushib yurgan, ya'ni Drake degan rapper bilan va Migos. Migos degan rapperni tanisalar kerak, 3 ta gruppa. O'sha Migos buni ko'chada ko'rib qolganda urib, betlaridan qon atib qochib ketgan va Drake bilan urishganini sababi Lokami degan qo'shig'ida ko'chirma qo'shiq qilib chiqargani uchun XXXTentacion Drake'ni ahmoq qilib chiqdi. Meni qo'shig'imni chiqarding degan. Keyin Drake bilan ham problema bo'ldi, keyin Migos degan qo'shiqchi bilan ham problema bo'lgan. Shunaqa problemalar ichida yurgan. Va do'stlar, u o'lishidan oldin intervyu bergan. Intervyusida aytgan, balkim o'zimda o'lishimni soxta qilishim ham mumkin. Prosta qani meni muxlislarimni reaksiyasini ko'rish uchun balkim soxta qilarman degan intervyusida gapi bor. O'sha gapini ham aytib o'tgandi. Va do'stlar, eng hayratlanarli gap, u o'z o'lishini bilganday promo efir qilgan. Promo efir qilgandan keyin, bir kundan keyin o'sha promo efirda aytilganday otib ketdi. Ya'ni promo efirda qo'yib beraman. Worst thing comes to worst, I fucking die a tragic death or some shit and I'm not able to see out my dreams. I at least want to know that the kids perceived my message and were able to make something of themselves and able to take my message and use it and turn it into something positive. If I'm gonna die or ever be a sacrifice, I want to make sure that my life made at least 5 million kids happy. Mana shu promo efirda aytgan, agar o'lganimdan keyin hech bo'lmasa 5 millionta odamning hayotini o'zgartirdim
agar o'zgartirsam men xursand bo'laman degan gap gapirgan mana shu yerda. Va do'stlar, oradan 1-2 kun o'tib o'rtog'i bilan mototsikl olishga borgan. Mototsikl salondan chiqib ketganda ikkita bola mashinasini yo'lni to'sib, ikkita pistolet bilan kelgan va oldidagi o'rtog'i mashinadan chiqib qochib ketgan va ekstantasiyonda $10,000 pulini olib qo'ygan va sumkasini olgan, ya'ni sumkasining ichida $10,000 mi $15,000 pul bo'lgan, o'shani olib qochib ketayotganda bo'ynidan 2 martami o'q otib qochib ketgan va o'sha joyda X o'lgan. Va X'ni o'ldirgan ikkita bolani 1 oydan keyin topib, ularni qamoqqa tiqdi. Ha, aytgancha do'stlar, o'lganidan keyin ikkita albom chiqardi, mana bu bilan mana bu albomini. Uni ustiga do'stlar Lil Wayne degan qo'shiqchi bilan kollab qilib qo'shiq aytdi, ya'ni Lil Wayne albomida mana bu Carter 5 degan albomida chiqdi. O'sha qo'shiqda Extantation ham qo'shilgan, ya'ni o'lganidan keyin chiqqan qo'shiq va qo'shiqda ma'nosi mana bunaqa. Mana do'stlar, qo'shiqda ma'nosi don't cry, don't go, won't lie, I fucking love you. Ya'ni buni ma'nosi men sizlarni hech qachon aldamayman, hammalaringni yaxshi ko'raman, iltimos yig'lamanglar degan ma'no keltirgan bu qo'shig'ida. Don't cry degan qo'shig'i, ya'ni yig'lama degan qo'shig'ida, ya'ni o'lgandan keyin chiqqan qo'shig'i. Ha, aytgancha do'stlar, video tugashganda yana bitta narsa aytib o'taman. Bitcoin o'yini boshlandi. Nimani kutyapsiz? Agar pulingizni ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, karantinda uyda o'tirib Bitcoinga qo'shilishingiz mumkin. Opisaniyada hamma informatsiya bo'ladi. Shunday qilib do'stlar, agar video yoqqan bo'lsa, har doim bizga like bosib obuna bo'lsangiz unutmangizlar. Sizlar bilan Kamina Bek Vlogs bo'ldi. Ha do'stlar, eslaringdan chiqarmanglar. 1-iyun kuni katta giveaway bo'ladi. 4 ta taklifnoma, men sizlarga taklifnoma jo'nataman. Agar yutishni xohlasangiz, 1-iyun kuni kanalimga keling, video chiqadi, videoni qoldirib yubormang. Shartlari juda oddiy bo'ladi do'stlar. Shunday qilib do'stlar, xayr, omon bo'ling.